Hammaga assalomu alaykum. Bugun FC Mobile'da hozir biz Manager motorida yulduzlarimizni ko'paytirishga harakat qilamiz. Va biz birinchi sostavimizni ko'rib turganingizdek 25 over. Biz uncha ko'p o'ynamaymiz. Mana shu over 25. Ularni deb qo'ydim hali. 30 kartasi endi Kobel qo'ysam, Gabriel, Bruno Fernandes shu futbolchilar qoladi. Shulardan eplab olsam, marketdan ko'ragichi Lamin qancha ekan? 30 kartasi. Bunaqa. Bu yerda sotiladigan yo'q ekan. Olisi 10 milliard. Plus sostavni yaxshilab ko'rsatib qo'yay. Va internet ishlamayapti. O'zi so'rayman bundan. Qandaydir Wi-Fi ham yaxshi ishlamayapti o'zi. Bularni to'qsam hali 26 ham bo'ladimikan deb o'ylayapman. Chunki Pele o'zgartirishim kerak. Bu yerda 118 ni olaman. Bular uchala himoyachi. Bu qonsa 24 bo'ladi, 123 bo'ladi, 123 bo'ladi. Bu ham 124 bo'ladi, 124. 3 kuchayadi, bemalol bo'lsa keraklar. Biz boshladik. Vasatdagi o'yinni. Evet, o'ynayapmiz. Cho'zib qolamiz endi. Ketdi biz boshladik. Negadir nima deyapti bilasizlar? Shunda asabimiz ketyapti menimcha. Mayli, nima deydilar? Heta o'ynayveradi. Manager o'ynayveradi. Sizlardan iltimos girishamiz. Sizlarga taktik ko'rsataman. Sizlar like va podpiska bosishni unutmanglar. Biz 100 ta bo'lishimiz kerak. Mana ko'rganingizdek birinchi attackingga. Bu esa yarim himoya, ofensiv, mana defensiv, himoya. Chiqqancha qo'yinglar bo'ldi. Biz let's go boshladik. Va biz ketdik. Qandaydir o'ynab bo'lmayapti ularda. Ko'p o'ynab o'rgan ekan. Yo'qolgi ko'p o'ynagan emas. Odam sotildi. Bekarchilar, misol bunda futbolchilar ham o'ynaveradi. Tak, 20 taliga chiqqan ekan. Nima bo'larkan taktika beradimi yo'qmi? Xuddi bitta yulduzda kuchaytirsam, hujumdan 122 uradi. Agar hamma futbolchi full bo'ladigan bo'lsa, hamma pozitsiyam 123 overda bo'ladi. Hujum, himoya, o'zgaring himoya 123 bo'ladi. Shunaqa bo'ladi. 126 bo'ladi deb o'ylayapman. Chunki Pelenoni bironta 119 ta qo'yaman. Hammasini ketib tushib qolsa, o'zi keyingi keda 118 tursa, voy halokat. Negadir umuman olmaslik bo'lyapti. Endi unga ham kirmay qoldi. Qarangda. O'ynaymiz. Cristiano over 124 ekan. Yana bitta level ko'taradiganim bor, shuning uchun
akkauntim bir xilniki bilan bunday kirmay qolmasa bo'ldi. Nolni o'yin kirmay qoldi, asabim buzilib qoldi. Shuncha qanday yulduz to'plaganman, kirmay qolib chiqib ketsa-yu, yulduzim olib bo'zishgan. Ammo boqmaysa kerak hech kimga. Hozir kirmadi meniki. Juda ham asabim uzilib ketyapti, o'ta bo'lmaydi. Sizlarga ko'rsataman deganda o'ynab. Voy, pidaras. Yana bitta jalka ketdi. Voy, pidaras. Voy, pidaras. Mana nolni 7 bitta. Ketib qolgan ekan men mashina ustida. Bunun ustida gullik desatiga qo'yib qo'ydi. Kulgilida Sami futbolchi. O'ynaydi deb qo'yaveramikin. Declan Rice. Nimaga bunaqa pas? Bo'ldi, tushunarli. Zarbaga bergan, pasga bergan, driblingga bergan va keyin himoyaga bilan fizikaga bermagan. Chunki buni Samir o'ynatyapti. Bo'ldi, hammasi barbod bo'ldi hozir o'yinlarim. Ikkala o'yinga ham kirmay qoldi. Internetim musor. Hozir Wi-Fi ko'raman. Baribir FC uchun YouTube'ga kiraman, misol bitta sraz ishlab beradi. Ko'ryapsizmi mana? Mana. Burada kim kod? FC kod. Kod turishlar. FC chista kod. Endi mayli sog'-salomat bo'linglar. Like bosib qo'yinglar. Endi shu uchun ham yana bir yaxshi video chiqaramiz. Salomat bo'linglar.